men uchun ma'naviyat tushunchasi kishini ongi shuri madaniyati ma'naviyati hammasi mujassamlashgan bo'lib bu e, kishining avvalambor milliy g'oyalarga milliy urf odatlarga milliy qadriyatlarga hurmati bizda hamma jabhalarga e, ma'naviyatimiz yuksak bo'lishi uchun avvalambor bu ma'naviyatni ta'lim tarbiyani maktab maktabgacha ta'lim <laughs> muassasa ladi ma'naviyati kuchli ma'naviyati boy xalq u eng yuqori darajadagi xalq hisoblanadi chunki ma'naviyatga hamma tomonlama kiradi u milliy urf odidat deymizmi sport deysizmi bilim deysizmi bizni kiyim kiyishimiz deysizmi yana so'zlashuv deysizmi bir biri bilan de muloqot deysizmi bu hamma jabhalari ma'naviyatga kiradi ma'naviyati boy xalq doim bo'ladi madaniyatyam bo'ladiengyuqori yuaehisoblayman barcha jabhalar kiradi barcha kiyinishdan tortib so'zlashuvdan urf odatidan yurishidan turishidan axloqdan barchamanviyatga ma'naviyat ma'naviyatni ilmiy kitoblarda izohli lug'atlarda o'z ta'rifi bor ammo har bir insonning qalbida shuurida tafakkurida ma'naviyatni boshqacha o'zgacha mezoni o'zgacha talqini bo'lishiga ishonaman ma'naviyat nima deb so'rashsa men hech ikkilanmay ma'naviyat bu badiiy adabiyot bu oiladagi tarbiya degan bo'lar edim badiiy adabiyotsiz va oiladagi go'zal tarbiyasiz ma'naviyatli bo'lish nazdimda mumkin emas ma'naviyat insonning ulg'ayishi va kuch qudrat manbaidir ma'naviyatni tushunish anglash uchun avvalo insonni tushunish anglash kerak ma'naviyat insonning ruhan poklanishi qalban ulg'ayishiga ol, chorlaydigan odamning ichki dunyosi irodasini baquvvat iymon e'tiqodini butun qiladigan vijdonini uyg'otadigan beqiyos kuch uning barcha qarashlarining mezonidir deb hisoblaymiz ma'naviyat bu insonning badiiy falsafiy ilmiy dunyoviy diniy tasavvurlar va tushunchalar majmuidir ma'naviyatli inson eng in boy inson bo'ladi ma'naviy boy xalqning hayoti boy bo'ladi hayoti chiroyli bo'ladi ma'naviyati yuksak bo'lgan davlatda baxt saodat hukmron hukmronlik qiladi abdulla avloniy bejizga aytmagan ma'naviyat bu oiladan boshlanadi oilada ona mehri ota sadoqatidan tarbiya ma'naviyatli inson bo'ladi ma'naviyat tushunchasi menda shundaki har bitta insonlarni o'zini odob axloqi yurish turishi madaniyati ma'naviyati bo'lish kerak Yurt boshimiz aytganlardek, agar jamiyat hayotning tanasi iqtisodiyot bo'lsa uning joni va ruhi ma'naviyatdir bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy xomiy tamoyili asosida esa mahallada fuqarolar o'rtasida jamiyatni ma'naviyatni keng targ'ib qilish dan iboratmiz har bitta inson o'zini qalban yurish turishiga o'ziga bor ma'naviyatini qolganlarga ham o'rgata bilish kerak yurish turishiga odob axloqiga gapirish madaniyati ma'naviyat bo'lishi kerak Ma, har bitta mahallada o'zini qo'lidan kelguncha ma'naviyat targ'ib qilishimiz kerak agar kimdir ma'naviyat masalasi bu faqat ma'naviyat markazlari yoki tegishli idoralar ta'lim muassasasi deb o'ylasa agar xato qiladi bularning barchasi oldimizda turgan eng asosiy eng muhim barchamizning birdek vazifamizdir deb o'ylayman